Lekin advokat ham qaror qabul qiladimi? Bilasizmi? Advokat qaror qabul qilishi yordamchi. Yana bir oddiy haqiqatni bildirishimiz kerak-da. Prokuror, tergovchi, surishtiruvchi, advokat bular hammasi sudning yordamchilari. Men shuni tushunaman. Meni fikrlarim shunday. Chunki prokuror ayblovni tasdiqladi. Tergovchi tergovda qildi. Advokat himoya pozitsiyasida turdi. Nima uchun? Haqiqatni yuzaga keltirish uchun. Haqiqat jabrlanuvchi tarafda ham emas, haqiqat ayblanuvchi tarafda ham emas, haqiqat prokuror tarafda ham emas, advokat tarafda ham emas. Haqiqat o'rtalikda bo'ladi. Hamma narsani o'rtaga tashlab dalillarni muhokama qilish. Bu sudda qonuniy qaror qabul qilishga yordamchimiz bizlar.